Ammayu xolajonlar ikki tomon quda andalarga chiroyli, xudo xohlasa, beshik aqiqa to'ylarida biz ham xizmat qilaylik. A bola biladi, mana yaxshi odamni biladi jonim. Ha, ana egalariga topshiradi. O'zi kim bu bolachani dunyoga keltirgan? Sizmisiz? Voy, o'zingiz ham послушный ayolga o'xshayapsiz, shuning uchun o'g'lingiz ham jim yotib berdilar. Shunaqa kamida chiroyli chiroyli o'g'ilchalarni Alloh, ana qiz hushyor, ko'rdingizmi? Qiz hushyor, hamma kelin o'tirib beradi, bular o'rnidan turib berdilar. Agar ruxsat bersanglar, ichkarida urf odatlarimiz bor, lekin tashqarida chiroyli qo'shiqlarimiz davom etadi. Yoshi kattalarni, kelin kuyovlarni, kuyovimiz qanilar, kelsinlar, to'ylar muborak sadolari ostida ichkariga chorlab qolamiz. Ichkarida chiroyli urf odat, rasm rusum, marosimlar, tashqarida esa ikki juft bir chiroyli qo'shiqda mana shu adras ko'ylak kiygan yangajonlar, xonimlar, xizmat qilganlar, to'yga bel bog'lab chiroyli xizmatda turganlarga o'yin kulgilarni aytib beraman.